Qizaloqlar ko'rishlar mumkin, kollagenni yana qanaqadir harakat tayanch tizimidagi muammolarda, ayniqsa suyak yemirilishida ham juda ham ko'pchilik iste'mol qiladi, chunki suyak yemirilishida bu asosan yemirilayotgan suyak hujayralarini to'ldirishda ham kollagen juda ham samarali holatda o'zini effektini sezdiradi. Bu paytda asosan omega bilan birga iste'mol qilinadi. Agar sizda suyagingiz singan bo'lsa, oyoqda, qo'lda yoki juda ko'pchilik insonlar aytadi, grijam bor ekan, belimda ham og'riqlar bo'ladi deydi. Grijada ham albatta kollagen ichish sizga tavsiya qilinadi omega bilan birgalikda va yemirilayotgan suyak hujayralarini to'ldirishda ham albatta kollagen eng birinchi o'rinda sizga yordamga keladi. Agar sizda qo'lingizda, oyog'ingizda sinish holatlari kuzatilgan bo'lsa, gipsda yurgan paytingizda ham kollagen ichishingizni tavsiya qilaman. Yaqinda ko'rdinglar, o'zingizlar o'g'limning qo'li sindi va men unga albatta omega bilan kollagenni birgalikda iste'mol qildirib bordim. Va